Alo. Assalomu alaykum. Nilufarxon bilan bog'landikmi? Sog' salomatmisiz, go'zalim? Tongingiz xayrli bo'lsin. Suhbat. Ayni daqiqalarda sizga ijtimoiy tarmoqlarda yuritib borilayotgan yurakdan yurakkacha tabrik loyihasidan qo'ng'iroq qilayotgandim. Sizni bemavrid bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, yo'q. Joningiz sog' bo'lsin. Avvalambor, sizni bugungi Allohimga banda, payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamga ummat bo'lgan shukrona ayyomingiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Hayot deb atalmish oliy ne'matni, qaytarilmas kunlarni sog' salomatlikda qabul qilibsiz. Alhamdulillah. Yaratganning o'zi ushbu kunda sizga omad, qalbingizga xotirjamlik, halol pokdan daromad, orzu istaklaringizni ijobat qilsin. Tavallud ayyomingiz munosabati bilan yaqin insonlaringiz tomonidan sizga yetkazishim kerak bo'lgan samimiy tabrik xatlarimiz bor. Sizga ushbu tabrik xatlarni kim yo'llagan bo'lishi mumkin? Ukalarim, opamlar. Aynan qaysi birlaridan ko'proq kutgan bo'lardingiz? Opamdan. Mashalloh. Mehr oqibatlariga ko'z tegmasin. Sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi mehribon va go'zal opangiz Nozima opa tomonidan tabrik xatlari yetib kelgan. Rahmat. Ya'ni sog' bo'lsin. Endi ularning samimiy tabriklariga allaqachon akangizga aylanib ulgurgan pochchangiz, qaymaka, duogo'y jannatu davlatingiz bo'lmish otajoningiz, onajoningiz, jon jigarlaringiz va barcha oila a'zolaringiz tilakdosh bo'lib qolishgan. Ijozat bersangiz, ularning siz tomonga oshiqqan qalb tug'yonlarini siz uchun Allohim qodir qilgani qadar o'qib eshittirsam. Mayli. Bor bo'ling. Doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz, halol daromadlari tutsin qo'lingiz. Doimo ehtiyot qiling o'zingiz, eng yaxshi tilaklar sizniki bo'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, men uchun qadrli va aziz bo'lgan suyanchim, sirdoshim, mehribon go'zal singiljonim, seni bugungi shukrona ayyoming bilan chin qalbimdan tabriklayman. Allohim umring uzoq bo'lsin, nimaiki orzu niyatlaring bo'lsa, barchasiga erishgin. Alloh xonadoningga nur, oilamizga baxt, saodat, hidoyatli chiroyli umr, ishingga omad, qo'lingga halol daromad, yaqinlarga quvonch, bir birimizga ishonch ato etsin. Robbim o'ziga yaqin bandalar qatoridan qilsin. Joning sog'u salomat bo'lsin. Kuyovim bilan qo'sha qarib, Allohning uyi bo'lmish Baytullohni qayta va qayta tavof qilishni mehribon Robbim nasib ro'z aylasin. Farzandlaringizni baxtu kamolini ko'rib, piru badavlat bo'lib yuringlar. Inson ulg'aygani sari bir sirdoshga, ichidagi bor tuyg'ularni ayta oladigan dardkashga ehtiyoj sezarkan. Bu o'rinda esa opa singildan-da munosib nomzod topilmasa kerak. Sen mening qanotsiz farishtam, dardu alamlarda qalqonim, eng yaqin sirdoshimsan. Yoshlikning eng go'zal xotiralari sizlar bilan birga o'tgan. Xursand bo'lsam mendan ko'p shodlanadigan, dard cheksam mendan ko'p kuyunadigan mehribonimsan. Yaxshi yomon kunda birdek yonimda turuvchi, xafa bo'lsam kuldirib, har doim yoningizda borman opajon deb qo'llab turguvchi farishtam. Umring ziyoda bo'lsin. Har kuni o'zingga aytgim keladigan, lekin tortinish, uyalish sababi bilmadim. O'zingga aytolmagan qalbdagi gaplarimni bugun aytishga jazm qildim. Boringga shukur. Sendek sirdoshim, g'amxo'rim, suyanganim borligidan faxrlanaman. Baxting to'la to'kis bo'lib, toling hamisha baland bo'lsin. Seni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Tavallud kuning muborak bo'lsin. Sendek singilni nasib etgan mehribon Robbimga hamdu sanolar bo'lsin. Chiroylisan, gullar naslidan, go'zallarning naqshsan singlim, qolishmaysan bahor faslidan. Sen hammadan yaxshisan singlim. Borliging bu baxtimdan darak. So'zlaringdan sevinar yurak. Ming yaxshilar menga ne kerak? Sen hammadan yaxshisan singlim. Sen bor alam menga boqmaydi. Ko'zlarimdan yoshlar oqmaydi. Bo'lmasang bu dunyo yoqmaydi. Sen hammadan yaxshisan, singlim. Mehrginangda oromda jonim, omad o'rab turar to'rt yonim. Fayzlidir senla o'tgan har onim. Sen hammadan yaxshisan, singlim. Deya mana shunday chiroyli tabriknomalarni, samimiy tilaklar-yu dil izhorlarini siz tomonga taqdim etib qolganlar. Rahmat, rahmat. Sizni ham ular uchun aytadigan dil izhorlaringiz va tilaklaringiz bo'lsa, fursatdan foydalanib bemalol yo'llashingiz mumkin. Mayli, yaxshi bo'lsinlar, opa. Botalarni qo'shib sog' salomat etsinlar. Ilohim. Niyatlar bilan baxtli etsinlar. Rahmat, meni eslaganlari uchun. Rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Mehr oqibatlaringizga ko'z tegmasin, 100 yoshlarga kiring. 100 yoshga kirganingizda ham sizni ana shunday tabriklash menga nasib qilsin. Rahmat. Rahmat. Katta rahmat. Yana bir bor tavallud ayyomingiz bilan qutlagan holda siz bilan g'oyibona suhbatimizga yakun yasaymiz. Hamisha Allohimning panohida bo'ling, opajonim. Rahmat. Sog' bo'ling. Katta rahmat. Taqdir bizni har tomonga olib ketdi. Sho'xligimiz ota uyda qolib ketdi. Tirnog'idan kim ayirar, ayting etni. Yiroqmiz u, ammo yaqin ko'ngillarimiz. Ming xavotir uyg'onadi bitta jonda. Ko'risholmay qolsak agar har zamonda, hech bo'lmasa gaplashamiz telefonda. Oqibatli go'zal opa singillarimiz, singillarimiz, opa singillarimiz, oqibatli go'zal opa singillarimiz.